Мен ойлада нечил келім болса хам, халем уетчайман. Коп мажаралар шундан, кириш алмасыгимда, ичинден сықылыман. Енді уялишдима. Газапны ичиге ютыш, уялиш кламайман, дейш билан намайон болады. Hozir mana shu yerda javob topa olmadingiz. Hozir mana shu yerda nima deyishni bilmayapsiz. Hozir mana shu yerda qanaqa munosabat bildirishni bilmayapsiz. O'shanda uyalib ketasiz o'zingizdan. O'zingizni qandaydir qaysidir darajada yomon ko'rib ketasiz. Boshqalar buni uyat deb hisoblaydi. Balki o'zingiz ham uyat deb hisoblayotgandirsiz. Ammo bu uyat emas. Bu sizni qaror chiqara olmasligingiz. Qachon uyaladi odam? Endi yalang'och yurgan odam uyalish kerak. A siz yalang'ochlikdan emas yoki bir yomon vaziyatga tushib qolishdan emas, oddiy holatlarda gapirmayapman deyapsiz. Ko'p mojarolar shundan kirosha olmasligidan chiqib ketyapti deyapsiz. Endi qanchalik inson kam gapirsa, shunchalik mojaro kam bo'ladi. Bu qonun bu. Bu psixologiyada qonun. Chunki javob kutganda javob ola olmaydi. Javob ola olmasligi uchun urushib ham keta olmaydi. Chunki siz munosabatga kirishmayapsiz. Lekin sizni bu yerdagi muammoingiz siqilish. Ya'ni o'zingiz o'zingizga yoqmaysiz. Ya'ni sizda o'zingizga ishonch yo'q. O'ziga ishonmaydigan odam, ya'ni o'zini hurmat qilmaydi. Qachon inson o'zini hurmat qilmaydi? Qachon o'zini loyiq demasa, o'zini hurmat qilmasa, o'zi ishlab chiqarilgan fikrlari o'zini himoya qilmasa. Mana sizda miyangiz fikrlar ishlab chiqdi, ana shu fikrlar sizni himoya qilish kerak. Qila olasang, epla olasang, gapirasan. Shuni aytsang, to'g'ri javob ola olasan. Aytsang, noto'g'ri javob bo'lsa, boshqatdan o'ylab ko'rasan. Degan narsa yo'q sizda. Nima qilish kerak? Introvert degan holat bor. Introvert odamdagi qo'shilishni yomon ko'radi. U o'zi bilan o'zi bo'lib kuchayadi. Ekstravert hamma bilan gaplashib chiqish kerak-da, uni og'zini yop bo'lmaydi-da, oyog'ini to'xtatib bo'lmaydi-da. Siz agar introvert bo'lsangiz, boshqalarga kirishib keta olmaslik sizda bo'ladi. Faqat bir narsa sizni siqilishingiz kerak emas. Borligingizni boricha qabul qilib, men shunaqaman. Shunda oldingizga maqsad qo'yasiz. Ya'ni inson nima qiladi? O'zini birinchi ayblaydi. Aybni tanqidga aylantiring. Tanqid qalay, xirgoy tanqid bo'lsin-da. Voy. Men ko'p gapirmayman-da. Shuna siqilaveraman-da, tanqid qiling o'zingiz. Endi tanqidni orzuga aylantiring. Voy, men shunaqa hamma bilan chiqishib ketsam deya, shunaqa kunlar kelsay deya orzu qildingiz. Endi orzuni maqsadga aylantirishingiz kerak. Nima qilish kerak? Uydagi hamma odamlarni nazoratdan o'tkazing. Kim bor gaplashadigan? Qaynonangiz, qaynotangiz, o'rtog'ingiz, xo'jayiningiz, yana kim, yana kim? Endi o'shalarga maqsad qo'ying oldingizga. Kimga nima, qachon demoqchisiz? Ana shu maqsadlaringizni qo'yib bo'lganingizdan keyin shuni mana bugun mana shu maqsadimdan mana shuni bajaraman. Ya'ni mana savolimga javob beraman. Qizim maktabga bormoqchi, qaysi maktabga borish haqida o'ylab ko'rdim. Sizda ham biror fikrlaringiz bormi? Masalan, gapirdingiz. Keyin o'zingizga xulosa bering. Qanaqa gapirdingiz, qanaqa javob eshitdingiz? Va ikkinchi repetitsiya. Yana maqsad qo'ying. Endi men bu odamlarga bu haqda gaplashaman. Mavzu manaqa, savollar tayyorlab qo'ying, savollarga javob tayyorlab qo'ying. Psixotexnologiyani yana qaytaraman. Ayblov, o'zingiz ayblayapsiz. Uni tanqidga aylantirasiz. Mana tanqid qildingiz o'zingizni. Tanqidni orzuga aylantirasiz. Voy, men gapirib ketaman. Endi orzuni maqsadga aylantirasiz. Nima qilishim kerak gapirib ketishim uchun? Maqsadni
rejaga aylantirish kerak. Bugun men bitta odamdan gaplashaman, ikkita ertaga ikkita odamdan gaplashaman. Maqsadni amalga oshirib, uni 2-3 marta repetitsiya qilib, hayotingizda har doim bo'ladigan darajagacha repetitsiya qilib olib borasiz. Har safar xulosa berasiz o'zingizga. Qaysini qila oldingiz? O'ylaymanki, o'zingiz tusingizda ishlashingiz sizni rivojlantiradi, epla olasiz. Men sizga psixotexnologiyani berdim. Repetitsiya, repetitsiya va eplab ketasiz.